assalomu alaykum hurmatli otabek toshpulatov youtube kanali kuzatuvchilari demak navoiy viloyati navbahor tumani beshrobod mahallasida avvalgidek e, yettita g'unojin boqib hisob kitoblarini siz bilan menga ko'rsatib hech qanday sirini yashirmasdan qanday tartibda yem berishini xashak berishini demak e, aytib qaysidir ma'noda mol boqishni qo'ldan kelgancha sir sinoatini o'rgatib keladigan suhrobbey ukamizni xonadonidamiz azizlar mollarimiz eski yettitalik partiyadan ikkita qoldi ana bu eng chekkadagi qora mana bir yuz o'ttiz kilolik hisoblayapmiz narkilaridan kelib chiqib buni bir yuz o'ttiz kilo deyapmiz va ikkita semiz molni eng chekkaga qo'yibdi bu buyoqda mana bitta bir yuz yigirma kilolikittag'oincha ana shu ikkalasi qoldi hozir ukamiz bilan bularni ham hisob kitobini qilib chiqdik bu mollar to'rt milliondan olingandi shu kecha kunduzga demak go'shtlar bizda navoiy viloyatida 80-85 besh ming so'm atrofida bo'lib go'sht narxi anchagina ko'tarilib qoldi o'shani evaziga hozir umumiy hisob kitob qilganimizda demak 10 million so'm pul qolyapti o'n million so'm pul e, ta g'unojindan to'rt oy ichida to'rt oy ichida bu deganiki azizlar har bitta har bitta g'unojinimizdan har oyiga va har kuniga hisoblab chiqqanimizda e, aytaylik bir kuniga o'n besh ming so'm atrofida Iı, pul qolinishini hisobladik ya'niki g'unojinlarimizni uch oyligidan boshlab so'yishni boshladik deyapti dastavval bittasini ikki hafta o'tib ikkita yana bir hafta o'tib yana ikkita va qo'yingki beshta işte g'unojin so'yilgan hozirgi vaqtda ikkita g'unojinchamiz e, ayni damda mana tayyor soyishga tayyor holatda turibdi demak mol bozorni e, yangi narxi bilan tanishamiz beshinchi avgust sanasidagi navoiy viloyati karmanat tumanidagi demak zarafshon daryosi e, bo'yida joylashgan mol bozorimiz bor juda katta bozor o'shandan kecha beshinchi avgust sanasida olib kelingan g'unojinlar shu o'rinda bitta narsani aytib o'tayz suhrobbek ukamiz aytdilarki aka men to'rt oy mol boqdim o'n million pul qoldi bu oz muncha kamlik qilar ekan yani shu uchun bitta narsaga amin bo'ldimki chim kichkina mol olib uch to'rt milliondan şey mol olib to'rt oy besh oy boqqandan ko'ra undan ko'ra ustida to'qson kilo yuz kilo yuki bor chala boqilgan yani, deymizmi chala boqilgan har holda bir yuz ellik ikki yuz kilodan yem yegan yi g'unojinlarni tersak tezroq tayyor bo'lar ekan degan xulosaga kelib ana g'unojinchilarimizni olib kelibdi xudo xohlasa bularni narxi bilan tanishtirib o'taman mana shu birinchida qorani yonida turgan qizil g'unojinimizni narxi demak olti yarim million so'mga tushgan ana shu g'unojincha ko'rib turganingizdek e'tiborhi yaxshi yem yegan yi haqiqatda жир bor xudo xohlasa uch yuz kilo nari beri yem bilan tayyor bo'ladi yonidagi esa bundan birozgina balaroq mana bo'yini ko'rib turibmiz ho'p buni narxi olti million olti yuz ming so'm ikkalasini demak raznitsasi farqi yuz ming so'm bu olti million besh yuz bu esa olti million olti yuz ming so'm bu bug'inojinimizni narxi bu bug'inojinni narxi demak olti million so'm buni ozgina e, endi talg'ir deymizmi ham suyaklari chiqiyotibdi ham rangi ham bozor tortmaydigan rangdan lekin aslida ana shu moldan boqib ko'rganman juda zo'r semiradi qolganlariga qaraganda ko'pchilik talg'ir rang talg'ir rang deydida de, anaqa qilmaydi lekin e, bu qolganlariga qaraganda xudo xohlasa hali boqish mobaynida ham amun bo'lamiz yana sizlar bilan birgalikda kuzatamiz e, har oyda bir martadan video qilib Yeah, demak e, bularni yoritib borishga harakat qilamiz bu g'unojinchamiz esa qolganlariga e, qaraganda aytaylik 10-15 e, un, besh santimetrcha past buni narxi lekin eti borshi yaxshi haqiqatda buni bu daladan kelyapti buni qo'shnimizdan olgan mahallamizdan e, bu 5 million so'mga olingan juda yaxshi buni ham xudo xohlasa bu ham tez tayyor bo'ladi bu esa o'zini e, sigiri o'zini sigiri bu juda ar holatda endi xudo xohlasa bu o'shani bolasi sigirni bolasi ona bola ikkalasi bu ikkalasi bular ham уже boqishga kirdi va bu kichkintoylar endi bular uzoq vaqt boqiladi nima deydi ermakka deydiku kayfiyatga kayfiga kayfiga desa qo'porroq bo'ladi kayfiyatga boqiladigan mollar o'zini mollari xudo xohlasa yaqin o'n o'n besh kun bir oyni ichida go'sht borgan sari bizda ming so'm ikki ming so'mga ko'tarilib boryapti bu g'unojin ikki chekkadagi g'unojinlarimiz so'yiladi va bu g'unojinlarimizni xudo xohlasa qachondan boshlaymiz endi boqishni boshladik a asta asta mana yem berish qobiliyatini bilyapmiz qani qaysi qancha yem yeb biladi qanaqa yemga nozlanadi qaysiga nozlanmaydi deb xudo xohlasa asta asta boqish etabi boshlanadi endi aytaylik o'ninchi avgustdan bugun yettinchi avgust bo'ladigan bo'lsa beshinchi avgust sanasida mollar olingan bir uch to'rt kun besh kun mehmon bo'ladigan bo'lsa bular xudo xohlasa ukol qilinadi albatta jigar qurtiga albin albindazol e, suyuq dori yoki bo'lmasa tabletkasini bersa ham bo'ladi har bittasi ikkalasi ham yaxshi effekt beradi albin yoki albindazol keyin ichki parazitlariga va tashqi parazitlariga qarshi evermiktin meni mollarimga evermiktin urib ketdi mol doktor akamiz xullas endi mollarimizni o'rtacha <laughs> bo'yi qancha bir <laughs> yigirma atrofida chiqadimi birdan balanroq ha bir <laughs> yigirma <laughs> atrofida biri yigirma biri o'n ani aytaylik bir metr ham bo'lsin endi xudo xohlasa mana shu birinchi video sifatida qabul qilamiz xudo xohlasa hurmatli obunachilar birinchi video sifatida bu partiyamizni qabul qilasizlarda endi inshaalloh har oyda bir marta vaqt topib video qilib o'zgarishlariga sizlar bilan birgalikda kuzatamiz qani narigi partiyamizdan maydamoldan kamroq pul qoldi zarar bilan chiqmadik bir kuniga aytdikku o'n besh ming so'mga to'g'ri keldi e, kattaroq mol olsak ham tez aylan ekan pulimiz ham e, bir kuniga o'n besh ming yigirma ming yoki yigirma besh ming so'm xullas qancha qolishini albatta sizlar bilan birgalikda maslahatlashib o'zimizni mollarimizni ham mana suhrobbek ukamizni mollarini ham birgalikda kuzatishda işte, davom etamiz xudo xohlasa alloh karim kasbikorimizga barokat nasib aylasin qaysi viloyatda shu kecha kunduzi avgust oyida go'sht e, narxi qancha bo'lyapti iloji bo'lsa kommentariyada yozib yuboringlar qani faqat bizda navoiyda ko'tarilib qoldimi yoki boshqa viloyatlarda ham e, agar ma'qul bo'lsa shu e, masalan ana shu mollarimizda yuz kilo nari beri yuki borda boshqa viloyatlarda bozorlarda nechi pul atrofida olsa bo'ladi biz mobodo qimmat olib qo'ymaganmizmi endi har doim bozorda shunday bo'ladi oluvchi odamga qimmat sotuvchi odamga arzon bo'ladida lekin mana bularni olti million besh yuz ming so'm olti million olti yuz ming so'm juda menga ma'qul bularni narxi yaxshi narxda olgansa mm -hmm. kasbkorimizga alloh baraka nasib elasin hali yem ratsionlari bo'yicha xudo xohlasa bir oydan keyin bafurja gaplashib olamiz sog' bo'linglar videomiz yoqqan bo'lsa kimgadir foydamiz nafimiz tegkan bo'lsa bitta bitta layk bosib qo'yinglar chorvamizga ollohni o'zi baraka nasib etsin hammalaringizga rahmat sog' bo'linglar